Vau, do'stlar, mana qaranglar, men Afsonalar vodiysidaman. Assalomu alaykum. Hormanglar, son yutsangiz pul yutib olasizlar. Kim aytadi? Siz yoki siz? Aytasizmi? Birdan 100 gacha yoqtirgan soningiz, aka. 8-pul sizga oling. Xohlagan tarafingizdan saning. Hammasini oling, hammasini oling. Qani ketdi. Xohlagan tarafingizdan 8-pul sizga. Agar hozir homiylarimizga подписка bosgan bo'lsa-da, ushbu 20 million pulimizni beramiz. 8 bo'ldi. 50 ming so'm pul yutug'i siz oling, 50 ming sizga. Agar siz Temur bratga подписка bo'lib, Temur brat подписка bosgan homiylarimga, mani homiylarimga подписка bosgan bo'lsangiz, yoki mana bu yerda 20 million pul yutug'imiz bor, o'sha 20 millionni ham sizga beramiz, yana bitta pachka. Bosganmiz yokida, ha, Instagram, Instagramda yokida oxirgi 10 ta qo'ygan videoimda hatto bittasiga like bosgan bo'lsangiz, uning uchun 1 million beramiz, aka. Hali ochilmagan pachkalar. 50 ming so'm yutib oldilar, gap bo'lishi mumkin emas. Aka, biz qayerdamiz? Afsonalar vodiysi deb. Namangan. O, gap yo'q ekan. Chiroyli joyli ekanligim bor. Instagram kirib bering, aka. Kirdingizmi? Bering. Qani tekshiramiz, a? Temur, mana Temur brat pastda turibman. Vau, aka, agar siz menga подписка tashlab, oxirgi, mana oxirgi 10 ta videoni хотя бы mana любой bittasiga like bosganingizda 1 million, 1 million 100, 1 million 200 ketgan bo'lardi. Agarda siz mana bu pul yutish uchun, 20 million pul yutish uchun ushbu homiylarimga подписка bosganingizda 20 million pul yutug'ini yutgan bo'lar edingiz. Chiroyli hisob bo'lsa, charchab o'yinimiz yoqdimi, aka? Charchab. Do'stlar, qaranglar, keyingi ishtirokchi albatta sizlar bo'lishinglar shuning uchun shu ko'rib turgan videoga like bosinglar va homiylarimizga подписка bosinglar, keyingi ishtirokchi sizlar bo'lsanglar, anchagina pul yutib olasiz.